Ha, o'zing yaxshimisan? Yaxshi keldingmi? Rahmat, o'zing qanday, opa? Charchamayapsanmi? Ishlaring yaxshimi? Kayfiyatlaring zo'rmi? Bunaqa bedan. Ha, kelib qolibsan? Shu sani ko'rish, kelim, yaxshimisan deb. Hech bo'lmasa shu gapingni manga qarab et. Yaxshiyam shu qaynisinglim bor, kelib turibsan. Ertaga fotihang bo'lgandan keyin aniq bilaman qaytib kelmasligingni. A bir bunda ovqat poqat olib kelmadingmi? Bo'ldi, hozir hal qilamiz. Kene, обед ga ovqat qilib qo'ydim-ku. A bu uch mahal tuxum yeverib, ovozam jo'janikiga o'xshab ketyapti. Man har doim uyga mana shu sushini olib kelaydim. Kene, choy ichasizmi? Choynak piyolan qayerdan topdingiz? Choynak piyola yo'qmi sizlarda? Yo'q, bor, bu просто umrida ko'rmagan edi. Qayerda turishini ham bilmaydi. Qayerda bitirgansiz? Xalqaro bekorchilik universitetida daytichilik fakultetini qizil diplomga bitirgan. Narxozda bitirganman. O'zi qayerda bitirgansiz? Ha, bular Dangasali universitetida uyqu bo'limini bitirganlar. Ha, hozirda magistraturada o'qiyaptilar. Telefonda g'iybatlashish bo'yicha. Kenega. Ishon, san borsan deb, bo'lmasa hozir pichoqni mashtimga tirardilar. Xokisor manyak. Endi bo'lmasa to'y tezlatamiz. Hali sarpolarim tayyorman. Ha, o'zi vaqtli uyg'onasiz, ha? Ha, xo'roz qichqirishi bilan turaman. Niginaxon, обед da xo'roz qichqirmaydi. Ahamiyat bermang. Man ham vaqtli turaman. Ha, ko'r ko'rri qorong'ida topar ekanda. Ha, oyijon, kuyovingizdan aldab suldab pul olib oling. Keyin siz oldingizdan keyin gapga ham borishim kerak, opam bilan o'tirishlarim ham bor, ularga ham pul olishim kerak, oyijon. Adasi, ertaga oyimni ko'rgani bormoqchi edim. Bor, bor, bor. Keyin ertasi kuni dugonalarim bilan gapim ham bor edi. Bor, bor. Shu общий 3 kun bo'lyaptida. 2 kun emasmi? Opam bilan uchinchi kun o'tirishim bor. Ha, bo'pti, bor. Hop, pulchi? Pul joyini bilasan, ol, tamom. Что-то nimadir не то. Ne? Qayerga ketyapsiz? Komandirovkaga. Qanaqa komandirovka? Anavi dachada basilani suvini haroratini o'lchab kelish kerak ekan. Bormaysiz hech qayerga. Ye, qiziqmisan sen? 3 kun maza qilib aynab kelasan, man uyga o'tiramanmi? Man ham bormayman, uyda o'tiramiz. Yo'q, unaqa qilma. Ona g'animat, hol ahvol so'rab turish kerak. Hech nima qilmaydi, telefon qilib qo'yaman. Ey, opa ukalar bilan oqibatni ushlash kerak bu. Ular o'zi oqibatsiz, oqibati bo'lganda o'zi ko'rgani kelardi oldimga. Bering man uni, uyda o'tiramiz, kiring. Yo'q, unaqa qilma, ey. Pul ham yonga qoldi. Lekin dugona gapchi. Bum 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 boy boy. Ye, mahallada sumalak qilinyaptimi? Aha, ketdik. Navruz kelibom jumlai jahon nozlana nozlana nozlanajakdir. Oftob qizitib asta sekin yozlana yozlana yozlanajakdir. Navruz kelibom jumlai jahon nozlana nozlana nozlanajakdir. Oftob qizitib asta sekin yozlana yozlana yozlanajakdir.